Assalomu alaykum. Bugun nafaqat Toshkent shahrida, balki respublikamizning barcha ko'chalarida mana shunday tashqi reklama konstruksiyalariga ko'zingiz tushadi. Xo'sh, bugungi kunda tashqi reklama bozori qay ahvolda? Shaharlarimizning zamonaviy qiyofasini yaratish tashqi reklama konstruksiyalariga o'zining qanday ta'sirini o'tkazadi? Ularning soni ko'payadimi yoki aksincha? Bugungi kunda tashqi reklama konstruksiyalari egalari bo'lgan tadbirkorlar qanday muammolarga uchramoqda? Bu borada qonunchilik nima deydi? Xuddi shu mavzularda suhbatlashish uchun bugun mutasaddi va tadbirkorlar o'rtasida Kun.uz erkin ochiq muloqot tashkil qildi. Hozir tashqi reklama bozoridagi muammolar to'g'risida suhbatlashamiz. Avvalambor assalomu alaykum barchaga. Bugun Kun.uz tashqi reklama konstruksiyalari bo'yicha mavjud hozirgi vaziyat Toshkent shahrida va butun respublikadagi shuningdek yuzaga kelayotgan muammolar to'g'risida suhbatlashish uchun erkin munozara minbari tashkillashtirdi. Bugungi qatnashchilarimizni tanishtirib o'taman. O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi huzuridagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi, Toshkent shahar Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi, Toshkent shahar hududiy boshqarmasi va Toshkent shahar qurilish bosh boshqarmasi tuzilmasi huzuridagi arxitektura rejalashtirish byurosi davlat unitar korxonasi, shuningdek tadbirkorlar ishtirok etadi. Dastlab Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi huzuridagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi rahbari Elmurod Hayitmetov sizga so'z navbatini bersak, bugungi kunda tashqi reklama konstruksiyalari qaysi qonun bilan tartibga solinmoqda? Assalomu alaykum, hurmatli bugungi muhokama ishtirokchilari, Kun.uz tahririyati. Avvalambor shu bugungi kundagi muloqotga, muhokamaga taklif qilganingiz uchun oldindan o'zimizni rahmatimizni bildirmoqchimiz. Negaki bugungi kunda mamlakatimizda reklama bozori muammolari, reklama qonunchiligini joriy qilish, ularni ijrosini ta'minlash bo'yicha bir qator muammolar mavjud. Oldimizda turgan vazifalar bor. Shularni bugungi kunda tadbirkorlar bilan o'zaro muhokama qilib bir yechimga kelishimiz bizning asosiy vazifalarimizdan biri. Hozir qisqagina umuman mamlakatimizda reklama qonunchiligi, reklama bozori bo'yicha to'xtalib o'tsam, yurtimizda 1998 yil 25 dekabrda reklama to'g'risidagi qonun qabul qilingan. Shu sanadan boshlab mamlakatimizda reklama faoliyati, reklama bozori, reklama bozori ishtirokchilari o'z faoliyatini yuritib kelmoqda. Shu reklama bozoridagi asosiy yoki sezilarli ulushlarni tashkil qiluvchi bu tashqi reklama bozoridir. Reklama to'g'risidagi qonunchilikka muvofiq tashqi reklama bozorida tashqi reklamani joylashtirish masalalarini tartibga solish qonunchilikka muvofiq mahalla hokimiyat organlariga berilgan shu kunga qadar shunga muvofiq xususan Toshkent shahrida ham Toshkent shahar hokimligini 2007 yil 26 dekabrdagi 1148 sonli adliyada ro'yxatdan o'tgan tartibga muvofiq Toshkent shahrida tashqi reklama obyektlari tartibga solinib kelingan. Lekin shu bugungi kunda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng miqyosli islohotlar, bozorni rivojlanishi, bu sohada tadbirkorlikni keng tadbirkorlarga teng va keng sharoitlar yaratish maqsadida Vazirlar Mahkamasini 30 avgust 2018 yildagi 702 son Vazirlar Mahkamasi qarori qabul qilingan. Shu qarorga asosan shu bozorda yangi tartiblar, tamoyillar belgilangan. Shulardan bittasi aytaylik, shu 702 sonli Vazirlar Mahkamasi qarori qabul qilinganiga qadar reklama joylari shu reklama joylashtiruvchilar tomonidan o'zlari aniqlanib, belgilanib, shu hokimiyatni ishchi guruhiga murojaat qilib, shu hokimiyatni ishchi guruhi orqali shu reklamani joylashtirish ishlari rasmiylashtiriladi. Yangi shu Vazirlar Mahkamasi 702 sonli qarori bilan ushbu jarayonlarni ochiqligini ta'minlash. Avvalambor hokimiyat shu tashqi reklama obyektlarini joylashtirish joylarini belgilab, uni ro'yxatini shakllantirish. Ro'yxatini shakllantirib, barcha tadbirkorlik subyektlari e'tiboriga havola qilish asosiy vazifa. Avval aytaylik, shu reklamani tushungan, reklama sohasida ishlagan yoki boshqalar ma'lum bir joyini belgilab, hokimiyat bilan qonunchilikda belgilangan tartibda rasmiylashtirib reklamani joylashtirilgan bo'lsa, bugungi kun talabi hammaga teng sharoit yaratish, shaffoflik. Shu nuqtai nazaridan shu reklama o'rinlarini e'lon qilish
keng jamoatchilikka. Keyin shu reklama o'rinlarini e-ijro auksion orqali sotish. İkinci asosiy masala. Shunga qadar, bugungi kunga qadar shu faqat shu reklama o'rni aniqlangan. Aytaylik shu hokimiyatni ishchi guruhiga shu reklama o'rnini rasmiylashtirish bo'yicha xarajatlar aytaylik 200 mingmi yoki eng kam ish haqining bir barobarimi miqdorida to'lov amalga oshirilganda shu reklama faoliyati bilan shug'ullanuvchi tadbirkor o'zining faoliyatini davom ettirgan. Endi bugungi kunda shuni aytaylik reklama joyini talabgorlar ko'pligini yana boshqa omillarni inobatga olib shuni e-ijro auksionga chiqarish masalasi qo'yilgan. Endi xuddi ushbu 702-sonli vazirlar mahkamasi qarorida davlat obyektlariga reklamani joylashtirish yana boshqa masalalar qo'yilgan. Shu 702-sonli vazirlar mahkamasining qarorida mana shu tashqi reklamani yangi joylashtirish bo'yicha yangi tartib tamoyillarini ishlab chiqarish yuzasidan 2 oylik muddatda hujjatlarni Vazirlar Mahkamasi tasdiqlashga kiritish uchun monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasiga topshiriq berilgan. Shu topshiriq doirasida O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi shu qaror loyihasi va qaror loyihasiga 5 ta ilovadagi tartib tamoyillarini ishlab chiqib kelish uchun tegishli vazirlik va idoralarga kiritgan. Ya'ni bu Adliya vazirligi, bu Qurilish vazirligi, bu Moliya vazirligi, bu Iqtisodiyot vazirligi, Savdo sanoat palatasi, shuningdek biznes ombudsmanga kiritib, ushbu mutasaddi vazirlik idoralarining xulosalarini olgan holda Vazirlar Mahkamasiga kiritilgan. U ushbu jarayonning orasida albatta bu jamoatchilik muhokamasiga ham qo'yilgan. Jamoatchilik muhokamasiga o'rnatilgan tartibda qo'yilgan. Bundan tashqari tadbirkorlik subyektlarini chaqirib, shu uchrashuvlar o'tkazilgan, muhokamalar bo'lingan, shu qabul qilinganiga qadar yoki qabul qilinish arafasida savdo sanoat palatasida yig'ilishlar o'tkazilgan. Shunga muvofiq Vazirlar Mahkamasini 20 fevral 2020 yildagi 104-sonli Vazirlar Mahkamasi qarori qabul qilindi. Shu qaror bilan 5 ta loyiha belgilandi, 5 ta nizom tasdiqlandi. U bu nizomlar bilan butun jarayon, tashqi reklama faoliyatini tartibga solish, amalga oshirilish, nazorat qilish jarayonlari hammasi shu 5 ta qonun hujjatlarida o'z aksini topgan. Tushunarli. Hozir tadbirkorlarda o'sha vaji tashqi reklamani joylashtirish sohadagi faoliyatni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasining o'sha qarori ba'zi bir bandlari ishlamayapti yoki umuman vaziyatga to'g'ri kelmaydi degan vajlar bilan murojaat qilishdi bizlarga ham bir necha bor. Hozir tadbirkorlardan ham eshitsak, aynan mana shu borada. Afsuski, bugungi kunga shu qarorda yozilgan bandlarni birortasi ishlamaydi. Mana masalan, mazkur qaror qabul qilingandan qadar qonun hujjatlariga muvofiq tashqi reklama obyektlarini konstruksiyalarini o'rnatish uchun tuzilgan shartnomalar, pasportlar, guvohnomalar, sertifikatlar va boshqa huquqiy belgilovchi hujjatlarni amalga qilish uzaytirish. Bu ish hali respublikada hech kimda bo'lmadi, Toshkentda ham bo'lmadi. Birorta konstruksiyaga, birorta uzaytirish pasportiga olmagan. Da. Uzaytirish deb keyin ikkita bandda tushuntirish berilgan. Uzaytirishda davlatuvchi ikki nafardan keyin o'qilarda borda. Tu. Inventarizatsiya qilish oldin. To'g'rimi? Da. Bitta taklif. Kunni o'zi представительlari, vakillari. Kerak bo'lsa prokuraturani vakili bo'lsin. Sizlarni vakilinglar bo'lsin. Bizni vakilimiz bo'lsin. Siz aytasiz, Toshkentda qaysi tumanda inventarizatsiya, birinchida inventarizatsiya yakunlari hali ko'rmadik biz, hali berilmadi. Inventarizatsiya yakun aktlari yo'q. Lekin o'sha berilgan aktni mayli ko'rmasak ham, berilgan aktni chiqib joyida o'sha joydagi holatga to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmasligini bilmaydimi? Chiqib bir xatlov o'tkazishga tayyormisizlar? Azomaridan to'g'ri o'tkazilganmi yo'qmi demoqchiman. Yo'q, bu borada aytaylik, mas'ul organ mahalla hokimiyat organlari. Mahalla hokimiyat organlari
şu işçi grubunu takip eder, biz işçi grubunu takip eder, elbette biz agentliğimiz komitenin hududi başkanları, vakilleri iştirak etti. Yani umidjon, her bir tuman hakimleri, kararları bilen işçi grupları tasdiqlangan. Birisi, etaylik, nafaqat monopoliyaga qarshi davlat organi, prokuratura vakilleri, qurilish vazirligi, quyi tuzilmalari vakillariga. Jamoat tashkilotlari, jamoat tashkilotlaridan kim ishtirok etdi? Jamoat tashkilotlaridan o'sha reklama assotsiatsiyasi, ikkita assotsiatsiya ishtirok etdi. Bittasidan rahbar Anvar Karimjon. U o'zlarini, xodimlarini, vakillarini kim bo'lgan o'zlari? Hozir bir marta bilan bergan vakillar ham bor. Biz nima to'g'risida gapiryapmiz? Masalan, inventarizatsiya ko'p marta shaharga chiqish. Bir ikkita martasida biz uchrak etdik bizning vakilimiz. Lekin o'sha inventarizatsiya bitta rayonni, bitta tumanni eng yaxshi o'tgan inventarizatsiya yaxshi o'tgan tumanni olamiz. Yo ko'chani olamiz. Masalan, mana mana shu yerda o'tiramiz. Mana mana shu Chilonzor ko'chasi deyiladimi? Chilonzor ko'chasini mana boshimosh boshidan u yerda grudnoy xirurgiyada tomon bo'ladi. To'g'rimi Chilonzor ko'chasi? Shu grudnoy xirurgiyaga bo'lgan uchastkasini shu hamma vakillar chiqsin-da, pishkom yurib, qonuniy, noqonuniy reklamalarni hammasini hisoblab chiqsin. I o'shanda o'sha ko'cha bo'yicha xatlov to'g'ri o'tkazilganmi? Hamma narsa hisobga olinganmi yo olinmaganmi? Shuni bir xatlov o'tkazishga tayyormisizlar? Qilingan xatlovni ustida nazorat qilish. Qilingan xatlovni tekshirib chiqish. Anvar Alijon, siz shu sohada tajribali, sizni hurmat qiladigan reklama tadbirkorlaridan birisiz. Aytaylik, shu 104-chi vazirlar mahkamasining qarori bilan belgilangan muddat bor. Belgilangan mutasaddi vazirlik idoralari yoki mahalliy hokimiyat organlari bormi? Bu komissiya tartibida, faqat davlat organi emas, komissiya tartibida jamoat tashkilotlarini jalb qilgan holda inventarizatsiya o'tkazilgan. Inventarizatsiya natijalari rasmiylashtirilgan. Inventarizatsiya natijalari bo'yicha mos keladigan, mos kelmaydigan obyektlarga xulosa berilgan, mos kelmaydiganlarga ko'rsatmalar berilgan. Bugun kunda ko'rsatma muddatida bajarilmaganligi yuzasidan Toshkent shahar tumanlari hokimlari tomonidan shu ko'rsatmalarni ijrosini sud tartibida ta'minlash bo'yicha sudlarga da'vo arizalari kiritildi. Bu yetarli qana Toshkent shahrida 7134 ta bu 20-yil 1 yanvar holatiga 7134 ta tashqi reklama konstruksiyalari shundan 6630 tasi inventarizatsiyadan qamrab olingan. Shu qamrab olinganda 3207 tasi shu 104 sonli vazirlar mahkamasi qarori talablariga mos kelmaydi deb komissiya tomonidan tan olinganda endi hozir u aytadik Anvar Alijonovich bu sizni betdagi e'tirozingiz komissiyaga bo'lishi kerak. Masalan, komissiyada tartibida bizlarni idoramizni xodimlari a'zo sifatida ishtirok etgan. Komissiya ishini faoliyatini bog'lashtirmagan yoki aytaylik komissiyani ishini qilmagan. Ve kontrolyuşi organ şekli şu. Yok, bize kontrolyuşi organ nasıl doğru? Na doğru otu otken bu sizle çetli durasın. Yok, çetli durmayız. Bana sizlere faktlar ki veriniz. Ben de benden etmektim ben. Sıra, bize sizlere sizlerin karama taş tarafamaz. Bize şu reklama bazarında rivajlandırışında taraf dağılır. Bize bütün reklama bazarı rivajlandırsa. Bize şunu taraf dağılır. Lekin kanun, kanun tertibinde. Kanun çünkü ama akıyan tertibinde. Endi aralaringiz boyib bo'lishdi. Mana bitta narsani aytmoqchiman. Bitta narsani aytaman. Yana bir bor men qaytaraman. Inventarizatsiya o'tgan. Agar inventarizatsiya to'g'ri o'tgan bo'lsa, bu ko'chaga chiqqanimizda hamma inventarizatsiyani aktimdan ko'chadagi hayotdagi narsa to'g'ri keladi, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri keladi. Agar o'shanda to'g'ri kelmasa, to'g'ri kelmasa. Demak, inventarizatsiya noto'g'ri o'tkazilgan. To'g'rimi? Vazirlar Mahkamasining qarorida belgilangan tartibda ekranga narsa qo'yish bo'ladi. Tashqi reklama obyektlari, tashqi reklama obyektlari qarshisida konstruksiyalar deb ketganda. Shuning uchun konstruksiyalari inventarizatsiyadan o'tkazildi.
tashqi reklama konstruksiyalari. Endi Anurag Janish aytganlaridek, etalik 104-ning sonlarida maqtasini qarorini hamma bandlar ishlamadi deganda sal asossiz bo'lgan. Negaki har bir bandi bo'yicha yuqori tashkilotlar nazorati bor. Bu bo'yicha bizlar haftalik, oylik hisobotimizni berib boramiz. Har bir bandning ijrosi ta'minlanadi. Balki endi Anurag Janishni ko'rmaganda, Anurag Janishga aytaylik, boyagi inventarizatsiya natijasi masalan mahalliy hokimiyat organlari mana o'zlari ham aytdilar, boshida Anurag Janishni vakillari ham inventarizatsiyada ish olib ketgan. Endi bu aytaylik bitta tumanni aylanib chiqish uchun qancha vaqt ketdi? Bitta tumanni aylanish uchun 1-2 oy bo'lsa kerak. 2 oy vaqt ketdi-da, endi har bir obyektni borib ko'radi konstruksiyani. Uni o'lchovini qiladi, kadastrni xodimlari bor, bo'stroyni xodimlari bor, qurilish arxitektura boshqarmasi xodimlari. Uni o'lchovi bor, yo'lni chetidan, oralig'i qanaqa, bo'yi qanaqa, eni qanaqa, uni hujjatlari mavjud. Bu qanaqa nima deydi, yengilish bo'lgan yo'q. Bu shu 2 oy, 3 oy davomida Toshkent shahri bo'yicha inventarizatsiya o'tdi. Men aytmoqchi edim, Chilonzor ko'chasi. Muqimiy ko'chasidan Cho'lpon ota ko'chasigacha. Billboard 20 ta. Prizmatron 4 ta. Mupi 2 ta. Flagstok 5 ta. Ukazatель 8 ta. Svetovoy korpuslar 2 ta. Jami 41 ta reklamni konstruksiya bor. Shunda Chilonzor ko'chasini Muqimiy ko'chasidan Cho'lpon otaga ko'chasida 208 ta binoni fasadlariga binoni ustilariga yo'q ko'chaga olib chiqib qo'yilgan noqonuniy reklama bor. 5 baravar ko'p, 5 baravar ko'p. Endi bitta narsa men aytmoqchi edim. Men yana bir bor aytaman. Agar mana tadbirkor reklamni konstruksiya qo'ydi, pasportini oldi, byudjetga pul to'layapti. Shuni yonida bu tomonida men hozir agar ekranga imkoniyat bo'lsa qo'yib beraman. Shu yonida shu reklamadan 2 baravar katta nizakonni reklama turibdi. Bu tadbirkorlar tekshirdik, pasportini tekshirdik, hammasini tekshirdik. Yonida turgan noqonuniy reklamani hech kim tekshirmayapti. Uni dokumentini ham tekshirmayapti. Uni nima boshida toji bormi? 2010 yilgacha o'z faoliyatimni shug'ullanib 88 ta 90 ta yaqin konstruksiya qo'yganman. Men konstruksiyani o'rnatayotganimda Toshkent shahrida o'sha 2010 yillarda Anvar Alisher Ismoilovich chiqib, o'sha paytda turdiki, Toshkent shahrida 850 dona konstruksiya bor, mavjud degandilar. Qaras qiling, Toshkentda 850 ta dona. 850 ta dona reklama shit degani bu 850 ta konstruksiyalar emas. Budda 850 ta reklama konstruksiyaga o'rnatilgan reklamalarni siz ko'z oldingizga keltiring. Sababiki bu reklam shitlarda bizga osil turganimiz yo'q reklam shitlarda. Bu reklamada osil turgan bu O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni chiqarilmayapti. Avvalambor reklama konstruktorlarini sizlar hozir minus deb farazni ko'raman. Bu hozir qarorda 104-chi qarordan 72-chi qarorga men umuman qarshiman. Sababiki o'sha 2010 yillarda bor yo'q 850 degan yetmagan konstruksiya hozir prezidentimizdan do'rlarga kelib, hozir men hozir aytdim 12 mingta konstruksiya bor dedilar. Bu nimadan dalolat beradi? Avvalambor O'zbekistonni rivojlanish ketayotgan, kadr sur'atni ketayotganligini dalolat beradi. Chunki o'sha paytda 2010 yillarda o'sha 850 ta konstruksiyalarda qamrab olingan 65% reklama imini konstruksiyalar o'sha o'rnatilgan bo'lsa, qolgan 20-30-35% sotsialni proyektli bo'lgan. Lekin hozir shu kunga kelib 12 mingta konstruksiyalardan agar hozir yana bitta yaxshi
tekshiriladigan bo'lsa, o'shandan 30 borgan 30 ni emas, 40 foizni 80 litrga bo'sh degan hisoblangandan, hisoblangandan 60 foizni bu hozir kamida 7000 ta konstruksiyalarda reklamalar osib turibdi degan dalolat beradi. Bu degani O'zbekistonda jadal rivojlanish ketyaptiki, o'sha yerga o'sha O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar o'z egasini ko'rib, o'sha yerda odamlar qanaqadir informatsiya olayotganligiga dalolat beradi. Siz nimasiga qarshisiz? Men endi hozir sizlarga o'shani tushuntirmoqchiman sababini. Men shu ko'rganim shu sababiki, men shu qarorda hozir ko'rsatilgan o'sha paytda qurilish tomonidan tashkillashtirildi. O'sha tashkillashtirilganida tashkillashtirgan. Men ham o'z fikrimni bildirganman. Ko'chaning boshida to'rdoni. Nimaga to'rdoni? Sabab nima? 12-18 kvadrat bilan shahar buzilib qolmaydi. 20-36 kvadrat bilan buzilib qolmaydi. O'zbekistonni Toshkent shahar territoriyasida olib doim qaraganingizda 80 ga qo'ysa bo'ladi. Bu kimni prixati? Men shunaqa tushundim. Bu kimnidir xohishi, 4 dona undan oshmasin. Nima degani 4 dona? Nima sizmani ko'rdinglarki, sizlar 4 dona, 8 dona emas. Nimaga 8 dona? Men o'sha joyga tushunmadim. Bu birinchi. Ikkinchi. Reklama konstruksiyalarini o'rnatilgan 150 metr ko'rsatilgan. Oraliq. Oraliq 150 metr to'g'ri. Lekin u 150 metr oraliq ko'rsatilgan joyda, o'sha 150 metrning orasida bizga ilgardagi qonun doiralarida 45 gradusda o'rnatilsa, va 45 gradusda ruxsat berilgan orasini 150 metrdagi konstruksiyaga ziyon yetmasdan qo'ysa bo'ladigan qilib o'sha paytda pasportizatsiya qilinganlar bo'lgan. Men reklama agentligi o'sha paytda so'nayganman, meni oramga qo'yganlar ham bo'lgan. Meni konstruksiyaga ziyon yetmagan uchun, lekin o'sha konstruksiyaga osgan odamlarni o'sha yerda yashayotgan o'sha joyda joylashgan korxonalarning reklamasi bo'lgan uchun biz ularga e'tiroz bildirmaganmiz. Sababki, u ham o'sha reklamasini kimdir xalq ko'rish kerak. Men shuni ham tushunaman. Lekin hozir bu odam bor, noqonuniy deyishini o'zi noto'g'ri, chunki men 150 metr bilan o'sha paytda olgan dokumentman, kechikda menga keldi. Nomunofiq 150 metr oraliq yo'q. Baraka top ko'r. Men qo'yayotganda 350 metr ham yo'q edi konstruksiya. Kimdan olishyapti bu masofani? Qaysidir mendan keyin, 2018-yil sentyabrdan keyin konstruksiya qo'yish to'xtatilgan qonun doirasida, to'g'rimi yo'qmi? Sentyabrda to'xtatilgan bo'lsa, shu kungacha 4000 taga yaqin konstruksiya qo'ygan, o'sha paytda 8000 edi. 18-yil sentyabrgacha 8000 dan sal ziyodroq konstruksiya bor edi. Men hozir 4000 ta konstruksiya bu degani bilmadim. Men eshitishim bo'yicha hozir 12 ming degan yozuv sifatini ko'rdim. Qarash 12 ming ta bo'lsa 4000 ta noqonuniy, hozir 3000 ta noqonuniy. Balki 3000 tadan ham ko'p. Chunki siz men tushuncham bo'yicha reklamani o'rnatilgan konstruksiyalarning pasporti yo'q, egasi yo'q, nomi yo'q, kimligini bilmaysiz. Qanaqa bunday registratsiya qilgansiz? Men shuni tushunaman. Bu oraliqni menga men kechikda qo'ygan odamdan olib berishdi. 150 metr yo'q. Qanday 150 metr bo'lmaydi? Zo'ravonlik nomiga qo'yishdi. Uchtepa tumanida qo'yishdi. Men konstruksiyamni surdirib, men konstruksiyamni surdirdim. Bir 3 oydan keyin reklama ishi qo'yishdi oldimga. Ekran qo'ydi. Bu qanaqa bo'lishi mumkin? Ya'ni siz qonuniy o'rnatgansiz, noqonuniy o'rnatgan qo'yyapti, sizga ham noqonuniyga chiqdi. Menga noqonuniy bo'lib qoldi. 150 metr oraliq yo'q deyapti. Qanisi bu 150? Sizlar kechada yerdan oldin qo'ygansiz. Men 2010-yil qo'yib qo'yganman konstruksiyalar. Tadbirkorni gaplarga izoh berib. Ha, tadbirkorni gapirdim. Endi detallik shu muammolarini o'zida ko'rinib turibdiki, bu sohada ajina tartibsizlik bo'lgan. Shu oqibatida bu masalalar kelib chiqdi. Ungacha detallik huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan Toshkent shahrida o'rganishlar olib borilgan, jinoyat ishlari qo'zg'atilgan, choralar belgilangan, detallik farqindagi detallarida nima uchun detallik chorasida 4 tagina talab bo'lyapti. 4 ta tarafda 4 ta reklamni konstruksiya tursin. Nega 8 ta degan savolni qo'yibdi? Bu masala birinchi navbatda nima uchun? Mana qarorni o'zida yozib qo'yibdi. Maqsadida shaharni arxitektura ko'rinishini yaxshilash. Shaharning arxitektura ko'rinishini yaxshilash. Endi bu savolga men javob bera olmayman. Arxitekturaga javob beradigan mutasaddi organlar bor, to'g'rimi? Masalan, qaysi holatda shaharning ko'rkini buzyapti? Reklama, konstruksiyalar. Shu maqsaddan kelib chiqib, aytaylik, shu chorahada 4 ta reklamni chek bo'lish kerak degan masalani
bir yapımız değil mi? Yani hazır yeterlik bize prezentasyalar yani terle gelmez. Yani varmakta borç geliyor. Turta tarafı da, turta reklamı, konstrüksiyası turuş geliyor. Şu yeterli derslerle kim siz belgeliği? Siz kısız. Siz kısız belgeliği. Yok siz belgeliğiniz mi? Ha. Uzunluğu satsız. Yok siz, iştirak etken siz kalmasıdır. İttes yani, ben. Ben sizge başıdan yettim. Ya, az spor izgim eyle, etursunlu. Mesela ne oldu? Kengi mesela. Kengi mesela yeterli şu korku. İkinci mesela yeterli yolun ortasıdır. Yolun korutulucu anakalar var. Pardon, o şey anakalar var. Şimdi o ortasıya reklamlaş ipler koyulup taşlanıyor. Şimdi onun yeterli yol hareket hafsızlığı organları tamamından şu hareket hafsızlığı tasar kılar. İnsanların hafsızlığı tasar kılar. Bu hareketliğe tasar kılar. Avariyalı falan kilitirip çıkacak diye noktaya nazarında onun onunla aptaşlaş gerektiğine taklif çıktı. Buna doğru etti bize. Antimonopoliye karşı devlet organı ya da agentlik noktaya nazarında bize reklamların kontentine karayımız. İçindeki yazı çizgiye karayımız. Malumatın doğru belirsizliğe karayımız. Reklama doğrusu konumda belirlenen talepler var reklamada. Şunu karayımız. Şimdi yeterli. Ben ne için bitti? Fazla kuruluş vazirliğe, İçkişler Vazirliğe ve başka cevap verirken. Diyelim ki 702 Nisanlı Vazirli Mahkemesi'nin kararı da şu 104 Nisanlı Vazirli Mahkemesi kararı bile tasdiklenen nizamlarını işlep çıkarmak için mesul organizasyonu da bizden bilgiler koyuyor. Şunu bize layıkasını işlep çıkartıp yeterli İçkişler Vazirliğe, Kuruluş Vazirliği hemen hemen yuvarlı buzdan fikrini alıp kıyamız bize. Mesela ben tekrar edemez mi, nicin edemez mi? Ben hukukşunas maliyetçi. Anakabına hukukla maliyet istiyorum. Lakin endi 150 metre başka degen masallar, hamdagi metrelerga bizlar aytaylik jahon tajribasini o'rgandik. Bugun kunda qaysi yo'nalishga ketyapti? Ilg'or tajriba qayerga ketyapti? Aytaylik, nima deydi, anaqa Janubiy Osiyo degan davlat bor, Yugoslaviya Osiyo deydi-ku, Janubiy Sharqimiz. Aytaylik, ularga o'xshaganmi yoki Yevropa rivojlangan davlatlardagi tajribani olamiz? Şundan kelib chiqib, esingi davlatlar, aytaylik Rossiya, Qozog'iston. Boshqa Yevropa davlatlarida shu tashqi reklama qanaqa talablar bor, qanaqa qo'yiladi. Ularni ham o'rgan, ularning tajribasida kelib chiqib, endi bizga eng yaqinroqni ko'rganimiz, borib mana bizning yigitlar borib ko'rib kelgan Moskvada. Shulardan kelib chiqib, mana Rossiyada bo'stan qabul qilingan, shu Qozog'istonni boshqa Yevropa davlatlarining tajribasini o'rganib, aytaylik, 150 metr. İkide kartta reklamlı konstrüksiyonun ortası 150 metre. Ki katma, kocanın katma kısmından 2 metre iç geldi. Degen talepler kep çıkan. Bu, şu şakırımızın arkitektura korgenin tanımlar. Hansızlığın tanımlar en azından. Yani farkındaki bir temasyonu neytemem? Şu reklama kanunçuluğu nazar kılıcı olduğu sıfatı da bize ki ahalımızdan cüde kop arizeler düşüyordu. Ben üyüm aldıkça kol koyuyken, nereye zaman duruşu koyuyken, hangi kolay düşmeydi. Yeterlik, tratorga kol koyuyken, otur bulmaydı. Tümde kapılıp gittim, turtunup gittim. Ben cüde kol. Ben şimdi hazırım ki, malumatlar okuyamadım. Eğer kerek deseniz, lazım deseniz, bu yığı veren ben bunlar sana. Mesela, o ne metri az var? Mesela, gözünüzde, madde insan sıfatı da, köşede yürgenizde, herkıl kolatlar var da, şularını aldın alışmaktadır. Doğru, bunu yetkendik 2018 yılı, şu 702 sonli vazirlar mahkemasining qarori bilan Toshkent shahrida 1148 sonli Toshkent shahar hokimining qarori bilan tasdiqlangan nizom bekor bo'lib ketdi. Undan keyin reklama konstruksiyalar o'rnatilmasligi kerak edi. Mana bular masalan aytadiku, hali parialistni pritimarkalar. Bular mana qonun asosida ishlagan. Shu oroqdagi bo'shliqdan foydalanib kimlarni qo'yib olgan. Faqat uni yashirmasligimiz kerak. U bor narsa. Oroqda hujjat bo'lmadi. Tartibga soluvchi me'yor hujjat chiqmay qoldi. Hozir o'rtada bular qonunan pasport olib, rasmiylashtirib, soliqini to'lab, to'lovini to'layapti. Boshqa boyi nahalol tadbirkor bilmayman qanaqa yo'lini topgan, o'rnatganda aytaylik, bular to'sib qo'yapti, boyi 150 metr masalasi, 2 metr masalasi, anaqa noting raqobati, nahalol raqobati. Hozir bitta narsa. Yo, bilmayman deyishingiz noto'g'ri, sizlar regulyator, bilinglar, sudga beringlar to'sh. Berildimi shuncha 2 yildan bir marta bo'lsa ham sudga berdingizmi shunaqalarni? Siz tadbirkorsiz-da, nechta o'sha reklama konstruksiyangiz bor? 68 ta hozirgi kunda reklama konstruksiya. Men media kompaniyasini uchriditeli bo'laman, Ahmadjon Sodiqov. Endi bu yerda muammolar kelib tushilgani, hozirgi kunda bir kunda bo'lib qolmagan. Bu bitta monitoring to'g'risida emas, monitoring mani bilishim bo'yicha endi hozir har xil fikr bildirildi, lichni Chilonzorga aytaman.
3 kişiden ortu bulmadı. 3 kişiden antimonopoli buldu. Arkitektör buldu. Hakimiyetli bir vakili buldu. Başka prokuratura hiç kim bulmadı. Eğer Ahmet Birseyle hemme pritpisaniyeli 3'te yutortu putpist durdu. Asosiy monitoring boyunca. Yani siz organizasyonunuz kol koyuş gereği miydi monitoringde? Kağıdı. Koyamız bitti bu joyda bo'lsam. Yok. Yani uje bu karar buzildi. 104-chi qarori shartlari bajarilmadi. Ya'ni bu predvzyatiy deb hozir hamma tadbirkorlar bizga murojaat qilyapti. Predvzyatiy отношения deydi, ruschalab aytilganda. Atak bir taraflama ko'rib chiqildi. Hozirgi muammo kim oldin qo'ygan, kimki keyin qo'ygan, bar qonunni buzgan qanaqa bo'lsa ham. Rastoyaniyni buzgan, shart topib tashlash kerak. 2 yil ichida o'zingiz hozir og'zingiz bilan aytdingiz, bitta ham shit qo'yilish kerak emas edi. Reklama servis ketgandan keyin porядок yo'q edi. To'g'rimi? Bitta bo'lsa ham sudga berdinglarmi? Butun yo'llarning o'rtasi to'lib ketdi. Ko'zingizni yum deylar. Bu antimonopoliya primoy obyazanность. Menimcha, hozir javob berasiz. Hozir javob berasiz. Primoy obyazanность antimonopoliyadan boshqa odam uni sudga bera olmaydi. Ya'ni Glavapovning oldingi xodimlari pasportlarini berib yubordi. Juda ko'p pasport chiqib ketdi. 6,5 mingta bo'lgan bo'lsa 9,5 mingtaga chiqdi. Pasportlar yana qanaqa pasportlar berildi? 10 yil, 15 yil ichida отказной bo'lgan pasportlar bor. Ya'ni har xil murojaatlar qilingan, mana bu joyga pasport ber, yo'q deb отказ bu joyga qo'y bo'lmaydi deyilgan pasportlar hammasi shaharga chiqib ketdi. Buni ham antimonopoliya ko'z yumib chetda qarab turdinglar. Hozirgi kungacha qarayapsizlar, bilmayman. Sizlar hozirgi kunda tadbirkorlarning ko'zini oldi. Bitta o'zimni tarafimdan emas, men orqamda 50 tasi turibdi. Bizani assotsiatsiyada 50 ta odam bo'lsa, shu odamlar orqamiz turib, bizani shu gaplan gapirishga majbur qildi. Ya'ni bu prima obyazanностьdan qilyapmiz deyapsizlar, obyazanностьlarni qilmayapsizlar. Sizlar tadbirkorlarni hozir shunchalik fikr bo'yaptiki, tadbirkorlar orasida antimonopoliya shunda sharoitga olib kelyaptiki, shu naborot monopoliyaga olib kelyapsizlar. Birinchi fikringiz bo'yicha, birinchi 702 chiqmasdan oldin Toshkentda monopoliya qilib olingan deb aytdinglar. Birinchidan, monopoliyada 400 tadan ortiq bitta Toshkentda tadbirkor ishladi. Bu monopoliya emas, bu bitta povod bo'ldi. Ana endi monopoliyaga kelyapti. Qaysi yo'llar bilan kelyapsizlar? Uni bilmadim. Biz prekrasni chetdan qaraganda ko'rinib turibdi. 10 yil, 15 yil ishlayotgandik, kecha 1 yil qo'ygan, 1 yil qo'ygan bo'lsa, значит, pasport noto'g'ri olgan. Всё, можно акт составить и в сутки берили. Birinchidan yo'l o'rtasida eski qonunda ham mumkin emas, yangida ham mumkin emas. Primoy hammasini atmay qo'yish kerak. Shuni o'zida bir minta yo'q bo'lib ketadi. Turibdi, pul ishlayapti. Keyin sizlar mana shu 104ga ответственностьlaringizni tan olasizlarmi? Sizlar yozgansizlar. Shu 104 chiqqandan beri 702 ni ham yozgansizlar. Davlatga qancha ushirib kelgan bo'lsa, tan olasizlarmi shuni? Reklama servis paytida premyer aytaman 8 milliard pul kelyapti. 4 milliardga yetmay qoldi pulingiz. Sraz mana shu 702 sizlar yozdinglar i va chunki tartibsizlik bo'lib ketdi. Hozirgi kungacha pul to'lashni bilmayapmiz. Ochig'i men buxgalterimni yuborib olman, hokimiyatlarga eshigini taqillatib o'zimizga dogovor pechatis qilib, olib borib mana bunaqa bo'ladi deb o'rgatyapmiz. Olinglar pulimizni, olinglar. To'lamadi deb ertaga nom chiqarmaylik. Bu narsaga ham ko'zingizni yumasizlar. Shuning uchun davlat hozirgi kunda sizlarni qilgan ishingizlar bilan 10lab milliard pul yo'qotdi. Buni ham tan olishingiz kerak. Keyin xafa bo'lmanglar, men lichni anaqa ham yo'q. Prezidentga atnashayni bor sizlarda. Chunki mana hozir aytdinglar shaffoflik bo'lish uchun, to'g'rimi? Prozrachnost bo'lish uchun. Sizlar tadbirkorlar bilan uchrashgansizlar oldin. Bizlar bilan ya'ni. Nimaga bizani shuncha aytganimizda inobatga olinmay qaror chiqib ketdi baribir. Misol qilib aytaman. Birinchisi 702 chiqmasidan bir hafta, 10 kun, 20 kun oldin bizga takliflarimizni berdi. Keyin esingizda bo'lsa, debatlar bo'ldi. Qarama-qarshi degan peredachada. To'g'rimi? Agar tasdiqlash kerak bo'lsa, telefonimda zapis bor. Men lichni savol berganman Dilshod Azimovga. To'g'ri ishlab kelyotgan tadbirkorlar nima bo'ladi? Pasporti bor, 10 yil, 15 yilda bironta tadbirkorga ziyoni tegmaydi degan. Eski pasportlarga kassatsiya qilmaydi bu narsa degan. Faqatgina auksionda yangi pasportlarga biz qonun chiqaryapmiz. Eski pasportlarga kassatsiya qilmaydi, ya'ni to'g'ri ishlab kelyotgan pasportlar prodlevatsiya qilinadi dedi. Bu narsa yolg'onga chiqdi. Nima belgilangan? Prodlevatsiya qilib berdinglarmi bitta bo'lsa ham pasportni? Sudga beryapsizlar. To'xtab turinglar, gapiraveringlar, men sizlarni eshitdim. Ya'ni primoy
perafamiliyani bo'lib ketish kerak edi. Bo'lmadi. Hozir sudga berilyapti. Mana Chilonzor ko'chada. Men Chilonzorda turaman. Mana shu yerda ishlayman. 8 ta joyim sudga berildi. Ishonasizmi? Mana beskompetentni odamlar qilganiga 5 tasini telefon nomeri optovda kuyib ketgan. Hammasini sudga berilyapti. To'g'rimi shu narsa? Bir og'iz telefon qilib o'y, telefon. Hatto inventarizatsiyada bizani odam qatnashgan, ertasiga naklet qilingan. 1,5 oydan keyin sudga berilyapti shu 5 ta joy. Nekompetentni odamlar ishladi. To'g'risini aytaman, men o'sha yerda Chilonzorga ham bu issiq-ku ketdi, bo'ldi, tugatilu xohlamay qildi. Tim bo'li nekompetentni deganim bilmaydigan odamlar qildi bu sohani. Sizlar hozir aytyapsizlarki, mana bir ustorga qarab haqiqatda bilmaydigan odamlar qatnashdi. Ularga bez raznitsi bo'ldi, kimnikini olib tashlash, kimnikini qo'yish. Bu fakt narsa. Keyin bular aytganlardek men hozir rasmlarni ham topdim. Sudga murojaat qilingan shitlar turibdi. 2006-yilda qo'yganman. Yonida 2 ta shit paydo bo'lgan. Keyingi yillarda. Sudga berilyapti 150 metr yo'q. Men eski rasmini topdim, shu bitta o'zi turibdi, yonida yo'q. Nimaga o'shani qacha bu pasport so'ralmadi? Komissiya bo'lgandan keyin chiqirish kerak-da joyiga. Men pasport pasport nomerini ham bilmaydi. Bilmaydi. Qayerda joylashganini sverka qila olmayapti. Nadi bo'lib pasportni olib, mana bu turish kerak edi. Bu betta turish. Qacha bittasi pasport so'ragani yo'q, qo'lida pasporti yo'q. Qilindi prosta to, что есть. Qilinyaptida i turibdi, bunikini bermayapti, bunikini beryapti. Hokimiyatni kimni tanishi bo'lsa, uniki qolib ketyapti. 100% garantiya beraman men sizga. O'sha bardak boshlangandan keyin yonma-yon qo'yishlar boshlandi. Keyingi savol, prezidentga atnashayinglar aytaman. Hozir aytdingizki, biz chet eldan o'pit oldik deb. To'g'rimi? Ekranlar bo'yicha o'pit oldinglarmi? Qaysi davlatda hammasi ekran bo'lish kerak ekan? Qaysi GAI ruxsat berar ekan, qaysi SES ruxsat berar ekan? Padrat hammasi ekran bo'lishiga, ya'ni bitta punktingizda shu yerda o'sha misolingizga yozib qo'yibdiki, oynaga birovni xulayotganda dam olishiga xalaqit bersa, svet tushish kerak emas. To'g'ri? Qanaq qilib hammasini ekran qilib biz birovni oynasiga tushira olmaymiz? Bormi shuni yo'li? Hatto bu kosmosni atrajeniyasi tushmasin degan. Atrajeniyasi ham tushmasin degan. Qanaq qilib butun Toshkentni, butun Toshkent mayli o'yladi, Amir Temur ko'cha, O'zbekiston ko'cha bo'lar, 1-2 toifali tushu 218 ta ko'cha qirdi O'zbekiston, Toshkent bo'yicha. 218 ta ko'chani qirg'iz deydi. Ya'ni bitta Qoraqamishchi naryog'i qopti, 3-chi zona ekran qo'yilmasin degan. Bu sizlar olayotgan optiklar, chet eldan olayotgan optiklar hech qaysi dunyoda hammasi ekran bo'lsin degan yo'q. 6000 ta. Ikkinchidan, bu narsalar bizga taklif berganmiz, chetga surilgan. Uchinchidan, Bristol chiqmasdan oldin protokol bo'lgan zasedaniye ekspertnog soveta po pravovim voprosom torgovo-promishlennoy palat. Qatnashgansizlar, to'g'rimi? Shu yerda shuncha masalalar ko'tarildi. Oxirida itokda sizlarga poruchenie berilyapti. Kruglyy stol yig'ilib обязательно bu narsalarni to'g'irlash kerak. Juda ko'p masalalar. Tariflar bo'yicha, ushelnenie prav predpринимателей bor. Shundan keyin tezlashtirib, bir haftami qancha 14-chi bo'lsa 20-chida qo'l qo'ydirib chiqdinglar. Ya'ni umuman o'zgartirish kirmay, qandoq bo'lsa shundoq. Chunki bu yerda yavni tadbirkorlarning ushelneniesi bor edi. Protokol bo'yicha sizlar quloq solmadinglar. Ya'ni bizani ignorirovat qildinglar, bu yerda shuncha anaqa korxona yig'ilgan paytda ham etilgan narsasini ignorirovat qilib qo'l qo'yishga olib kirdinglar. Bizga 18-chisloda xat berib qo'ydinglar, bir kun qolganda. Что давайте круглый стол qilamiz. Хотя уже подписка берib bo'ldinglar. Men uverenman, что premier hamma postanovleniyani o'qimagan. Sizlar preподнести qilasizlar qaysi birini? Ustidagi 3 ta listini. Asosiy masalalar yoziladi yonini. Qarorni o'zini. Mana 4 ta list. Yo'q demi, to'g'ri-da, premier 70 ta varroqni o'qimaydi. Yo'q, siz. Yana bitta sizlarning qonun qoidalari bor, Vazirlar Mahkamasining qarorini imzolatishda. Aytaylik, qancha qaysi xizmatlardan o'tadi, qaysi departamentlardan o'tadi, mayli, uni Alloh. Mayli, bizga MinYustdan ham so'radi. Hozir MinYustdan o'tirdingiz, oldim dedinglar, MinYustdan bizda zaklyuchenie bor, что sizlarga предписаниелар berilgan. Mana bu joylarni tadbirkorlar ushlab qolsizlar, to'xtat. Buni o'zgartiringlar, sizlar uni ham o'zgartirmadinglar. Ya'ni bu ham yolg'on bo'lib chiqyapti. MinYustdan bizda qog'oz bor, что TPPdan ham bor. Men tushunayotganim, sizlarga qanday razlitsa, hozirgi kunda shuni bozorni tartibga keltirsa bo'lardi-ku. Nima kerak bordi? Buni ushlab qilib. Bu narsani ham men ekranlar to'g'risida bekor aytmadim. Ekranlar menda 68 ta joymi? $15,000 dan qancha bo'ladi?
Milyon dollardan aşıp getirdi. Ben hazır yenge ilgeçe koymasam, ben cahim konfiskatı bulup getirdim. Hayır, sen ne kadar bu narsayı kilitirdiyle? Hayır, bu tarbur karkalalıydı. Bu, ne toş da şakarı çıralı iyileştiriş. Bu, tadbirkorga basım o'tkazış. Pulu yo tadbirkor chiqib ketish deyish. Basım o'tkazı deyilir. Ya'ni men 1 million dollar topa olmayman ham kredit ham ola olmayman. Men bo'shatib qo'yishim kerak joyini. Siz aytasizki, 104 da shu qaror. Sizdan birinchi bo'lib so'radimki, 104 siz tan olasizmi sizlar qilgan ishlarga davomni? Bekorga emas. Значит, bu umishlinni qilinyapti. Shu bozordan pul kamroqdan chiqarib yuborish. Pul ko'proqlar keladimi? Sizlar iminni o'zingizlarni vazifangizlarni protiv qo'yasizlar. Vazifangiz antimonopoliya. Sizlar monopoliyashtir, naoborot monopoliyaga olib kelyapsizlar. Bu narsani bizga gapirib charchadi. Televizionada ham va'da berdinglar, boshqa yoqda ham oxirgi marta 104 qo'l qo'yib chiqilganda ham nimaga bunaqa bo'lib qoldi? Mana bu yerni to'g'irlovdi-ku kecha sizlar bilan aytsam, voy, boshqa eski variantni berib qo'yamiz dedi. Butun zal oldida bo'lganmi shu narsa? Eski variantni sizlarga berib qo'yamiz, biz boshqasini podpiska ber. Bo'ldi bu narsa. 104 chiqqanda sizlar tarafdan aytdiki, biz boshqa variant sizlarga adashib berib qo'yamiz dedi. Olga Vasilyevna orqali. Nimaga shu narsani boshqa viloyatlarga o'tkazmadi? Nimaga hammasini bizni tashlashga to'g'ri keldi? Hozir o'zingizlar ham boshini uchun topa olmayapsizlar. Prodlit deyapsizlar mana bitta. Uzaytirib berilsin 5 yil 10 yilga qonuniy oldingi qonunga to'g'ri kelgan holda uzaytirib berilsin, to'g'rimi? A'sida ham, B'sida ham. Uzaytirib berdinglarmi bitta ham tani? Nimaga sudga ulgurilyapsizlar yo? Qolganingiz nechi sudga berilmagan avtomatik berilib. Hozir men hammasini aytib olaman, hozir to'xtasam to'xtatib qo'yasiz. Xo'p. Shuni bitta hamtasini sudga bermadinglar. Sudga dedim-man. Hali perafamiliyani pasportga bermadinglar. Aybini qidiryapsizlar, qonuniy turgan konstruksiyalarni aybi topilyapti. Men sizga aytib berdim hozir bitta Chilonzor qanaqa bo'lganini. Ya'ni juda ham hamma norozi, любой rayonda norozi. Bu bitta Chilonzorda emas. Chilonzorda emas. I hamma vakil bo'lmaganligini men sizga. Bu narsa 104 polnostyu monitoring o'tkazganinglar nolga chiqaradi. Bu noqonuniy o'tkazyapsizlar. Zainteresovanni o'tyapti 3 ta 4 ta odam bilan. Keyin tushunmaydiganligini men ham tushuntirib berdim, shu oddiy telefonni o'chib ketganiga ham sudga berilyapti. Endi men xolamayman ertaga ancha monopoliya men bugun mejani rahbari dushmanlik qildi, shuni konstruksiyalarini eshitdi ekan, tekshirib ko'ringlar. U yo'q, biz muhokamada o'tiribmiz-ku. Bunaqa bo'lgan emas, bo'lmaydi ham Ahmadjon aka. Sizga va'da beramiz bunaqa narsa. Vaqt ko'rsatadi. Men o'ylaymanki, agar sizlar действительно tadbirkorlar tarafdor bo'lsanglar, o'sha 18-yil avgustda 30-dan buyog'iga pasportlarni tik ko'taringlar deb tashlanglar. Qanaqa qilib berildi? Qaysi nima dokumentga asosan? Положение yo'q. Reklama servisiga yangi tartib o'ylab chiqilmadi. Faqat auksionda berilish kerak. Bitta bo'lsa auksion bo'ldimi? Yo'q. Qanaqa tushitlar ko'payib ketdi. Polnostyu nada отменить. Taklif kirgizinglar shahar hokimiga, polnostyu reshenie bersin. O'shani o'zida tozalanadi. Sizlar boshladinglar, tadbirkorlar katori 20 lat. Zainteresovanniy taraf. Yavniy bu. Men shunaqa deb o'ylayman, men orqamdagi odamlar yavniy menga shu narsani aytdi. Spravedliviy bo'lish uchun tartib qilish kerak edi. Tartib qanaqa bo'ladi? Kim birinchi qo'yganini inobatga olish kerak, kim действительно pul to'layapti, o'shalarni inobatga olish kerak. Ano tekshirib yurgan bolalarga punktiga yozib berish kerak edi. Pasportni ko'rasan, mana shu perekrostkada 3 ta turibdimi? Kim birinchi qo'ygan? Keyin ikkinchi qo'ygan, uchinchi qo'yganini sudga berib yuborish kerak. A если он как-то qonunni buzgan holda olgan bo'lsa, annulirovitsa. Если нет, keyinchalik без аукциона unga выдать паспорта других места. Hammasining tartibi bor. Menimcha hozir byudjet ham ziyon ko'ryapti. Har birta tadbirkor ziyon ko'ryapti. И 104 da разногласия juda ko'p. Juda negramotno yozilgan. Даже этома арифметическая ошибкалар ko'p. Qanaqa bu shoshilinchda tayyorlangan dokument bilmaymiz. Biz sizlarga to'g'rilab bergan narsamiz ham bizdan 90% o'chirib tashlagansizlar. Hozir asosiy masala o'sha reklama bozorida vujudga kelgan tartibsizlik masalasi bo'lyapti-da. Va men shu qonun bilan hozir sizdan izoh olmoqchi edim, bir ikkita savollar paydo bo'lyapti. Davlat budjetiga tushumlarni kamayganligini tasdiqlaysizmi? Aynan mana shu qaror bo'yicha. Endi hozir aytaylik, bu bilan mahalla hokimiyat organlari, moliya boshqarmalari shug'ullanadi masala bilan.
Ular bevosita to'g'ridan to'g'ri shu mablag'larga manfaatdor. Aytaylik, shu 1148 adliyadan ro'yxatda o'tgan nizom amalda bo'lgan paytgacha albatta reklama servis bo'lgan, to'g'rimi? Reklama servis bular bilan shartnoma qilgan, shartnomani monitoringini yuritgan, mablag'larni undirilishini ta'minlagan. Endi bugungi kunda albatta aytaylik 702-sonli Vazirlar Mahkamasi qarori qabul qilindi. Erta mahalliy hokimiyat organlariga tushishi belgilangan. Mahalliy hokimiyat organlari hisob raqamlarini ochish kerak, o'zining tumanidagi shu reklama obyektlari bo'yicha shartnomalar tuzib, mablag'lar undirilishini ta'minlash kerak. Bu borada masalan shu bir qator tadbirkorlardan bizga murojaatlar kelib tushgan. Aytaylik haligacha hisob raqami ochilmagan, shartnomalar tuzilmagan degan. Bu yo'nalishda biz tegishli o'zimizni xatlarimizni yuborganmiz mas'ul organlarga, aytaylik moliya boshqarmalariga, moliya vazirligiga. Bu mahalliy byudjetni manbalaridan biri hisoblanadi. Hozir men sizga aniq ma'lumot eta olmayman, qancha undirilish kerak edi, qancha undirilish ta'minlanadi. Yo'q, umuman kamayganligini lekin tasdiqlaysiz oldingi yilga. Oldingi yillarga. Qo'limda aniq ma'lumotim yo'q. Aniq ma'lumotim mavjud emas. Ikkinchi savol o'sha aytib o'tgandek tadbirkor akamiz ekran o'sha tashqi reklamada ekranlarni qo'yilishi bo'yicha bu yana monopoliyaga olib kelib qo'ymaydimi? Endi boya akam aytdilar, monopoliyaga qarshi davlat organi boshida aytgan to'g'ri, Toshkent shahrida aytaylik 70% konstruksiyalarning egalari 4 ta firma. 4 ta firma. Xato aytmayapsiz. Xo'p, xato aytmayapman, menga ko'rsatishlar bor. Xo'p, mayli, u monopoliyaga olib kelmaydi, to'g'ri. Endi yana bitta narsa. Hurmatli moderator, aytaylik, bu davlarga shuningdek aytaylik qurilish vazirligini yoki Toshkent shahar aktiv bosh qurilish boshqarmasi chaqirishimiz kerak. Masalan, aytaylik, shaharning ko'rki deganda nimani tushunamiz? Yoki yo'l harakati xavfsizligi xizmatini chaqirishimiz kerak edi. Ular nima uchun yo'lni o'rtasidagi reklamani olib tashlayapmiz masalan? Qaysi aytaylik, kerak bo'lsa oldin Toshkent shahrida yo'lning o'rtasida reshotkalar bor edi. Ularni ham bo'y xavfsizlik nuqtai nazaridan olib tashladik. Nechta halokatlar bo'ldi. Shunga o'xshagan endi mas'ul vazirlik idoralar kelsa birgalikda aytaylik, bularni ham gapida masalan dardida bor, yo'q emas. Negaki shuncha yil mehnat, shuncha yil xarajat, shuncha anaqa turibdi, uni bizlar ham bilib turibmiz, uni ham biz tan olyapmiz. Uni ham masalan shu hujjatlarimizda inobatga olganmiz. Surishtirish, uzaytirish masalalari qonuniy bo'lsa, to'g'ri bo'lsa, 6 oy muddat berilishi, masalan, Vazirlar Mahkamasi tomonidan shuni moslashtirgan tadbirkor. Mayli, yo'ldan 2 metr chiqib ketibdi yoki kirib ketibdi deb 6 oy muddat berdik. Uni shartda bizlar olib tashlagan joyimiz yo'q. Hukumat ham tadbirkorni qo'llab-quvvatlash nuqtai nazaridan yondashgan, bu prosta o'qish kerak bu narsani. To'g'ri, endi masalan, shuncha yil xarajat qilib aytaylik, tadbirkorlikni yuritib kelayotganda surul deyish yoki bo'shat deyish albatta har bir tadbirkorga ham og'ir botadi. Inson zotimiz. Endi shu nuqtai nazaridan aytaylik, men o'ylaymanki, bu hujjat tartibga soladi. Bu hujjat tartibga soladi. Nega? Nega? Respublikamizni 14 ta hududi bo'lsa, shuni 13 tasida tartibga keldi. 13 tasida tartibga keldi. Bitta Toshkent shahrida muammomiz bor. Bitta Toshkent shahrida muammomiz bor. Endi hududlarda ko'pchiligi o'zi ixtiyoriy ravishda qo'shu nima deydi, bir ishtorin talabiga to'g'ri kelmaydiganlarni moslashtirdi. Anu pasporti yo'qlarini olib tashladi. Endi boy akam aytdilar, antimonopoliya javobgar. Antimonopoliya javobgar emas. Sizlar-ku shuni o'ylab chiqing. Hozir ushbu qaror loyihasini tayyorlashdi, o'sha qabul qilinishdan oldin sizlar tashkilotchi loyihani tayyorlashdi. Ushbu aytib o'tdi hozir tadbirkor akamiz, o'sha Adliya vazirligidan tegishli ruxsatnoma olinmagan. Yo'q. Endi aka yo'q, men izoh so'rayapman, ya'ni barcha tashkilotlardan ruxsat olinganligi. Normativ huquqiy hujjatlarni qabul qilish bo'yicha tartib bor, reglament bor. Shu reglamentga asosan manfaatdor vazirlik idoralari bilan kelishiladi. Ular bilan hammasidan kelishgandan keyin aytaylik, iqtisodiyot vazirligi, moliya vazirligi, qurilish vazirligi, MVD hammasi savdo sanoat palatasi biznes ombudsman berdi. Bizlar loyihada bunaqa taklif berdik, ular bizaga taklif beradi. Yo'q, buning tadbirkorni manfaatiga zid yoki davlatni manfaatiga zid, bu qonunga zid, bu qonunga zid deb o'zining xulosasini beradi. Keyin bizlar shu xulosalarini muhokama qilib,
asoslıklarını kabul kılamız da. Kiyin onu çalıştırma cedva kılıp, tegide ilova kılıp, Adli Vazirliğe beyremiz. Hemen vazirlik idareli korup olgandan kiyin, Adli Vazirliği korup çıkardık. Hemen aslında kulasasının asası da, bizden hücret. Ulanı korup olgandan kiyin, Adli Vazirliği yakını kulasa beyredi. Yakını kulasa beyredi de, şu layıkayında ben benim derslerle kanunçülükke zıt. Doğrula değil. Uşanaka taklit oldu mu? Bogan, bogan. Bana karayın. Bana yeterlik kaz bir minit. Yani Adli Vazirliğine şu layıkamız boyunca teklifler. Adli Vazirliği. Bana bu layıka, Adli Vazirliğinin teklifi iyi netice. Kabul kılındı, kabul kılınmadı, asosları bile. Mesela bir de Adli Vazirliğini çıkarıp alt geldik bana. Kısmen kabul kılındı. İyi bunu asosla gelmiş. Bundan kegin bize kayıtladan Adli Vazirliği'ye kırtamız yani. Adli Vazirliğini korup çıkıp, kegin Adli Vazirliği kulası bergenden keyin, keyin Vazirlar Mahkemesi'ye kırtamız. Vazirlar Mahkemesi de menfaatlar departamentler var. Yuridik departament, başka. Hemen bilme bir kuradı, kegin imza kekirdiler. Yani bir de sağ ol. Kaldı da, kanuni ornatılgen, uşa bir 10-20 yıllardan beri, faaliyet yurtup geliyetken, uşa reklama tadbirkarları, reklama konstruksiyeler egeleri, ruhsat olgan, doğru mu? Hazır, lekin uşalarda aldıge keliyapti de, uşa nakanuni joylaştırıp Noqonuniy hammasi ketadi. Yo'q, joylashtirib ketyapti, lekin ular ham kimdandir ruxsat olib qo'ygan o'sha yerga. Masalan, mahalliy hokimiyat organidanmi yoki hokimiyatdanmi yoki boshqasidanmi? Demoqchiman, nima uchun o'shani boshqaradigan yoki nazorat qiladigan bir yagona organ tashkil qilinmagan? Mana Toshkent shahrida shu unitar korxona tashkil qilingan. Qurilish byuro tashkil qilingan. Endi bularning faoliyatida hozir to'liq yurib ketmasligining sababi boyagi moliyalashtirish tashkiliy masalalar bordi. Atak Toshkent shahrida mas'ul organ bor, adresi bor. Mana shu kishi yo'q, faqat adresi bor, to'g'rimi? O'zi faoliyat yuritadi. Uchta vakolat berilgan qaror bo'yicha uchta vakolatimiz bor, mas'ul amal. Yagona bitta organ emas. Tuman hokimiyat hamda bizlar. Endi Toshkent shahri bo'yicha muvofiqlashtiruvchi людей нету, финансирования нет. Мен хурматли модератор, мен бир нерсани айтмоқчиман. Бу қароримиз кўп томонлама, ҳар томонлама ўйланган. Ана Нуралжонча айтдилар, кўп такликларни ўрлатиб олганмиз. Тўғри. Эски айталик, олдиндан келаётган тадбиркорлар билан янги тадбиркорларни тенглаштириб қўяпти. Бу тенглаштириб қўяпти. Тенг ўйин бўлсин деган талаб бор. Энди бу қарор ишлаб кетиш керак. Мен нима демоқчиман? Ҳудудларда ишлади, самарасини берди. Ҳудудларда тартибга келди. Endi Toshkent shahrida katta voyaga yetdim-ku, respublikaning 80-90% ulushi Toshkent shahriga to'g'ri keladi. Hozir ushbu noqonuniy o'rnatilgan reklama konstruksiyalariga ruxsat berganlarda ham ularni bizlar o'rganib chiqib, huquqni muhofaza organlariga tegishli chora ko'rish uchun beriladi bu narsa. U bor narsa. Hozir tadbirkorlardan ushbu reklama bozorini tartibga solish bo'yicha o'z takliflaringizni aytib o'tsalaringiz, keyin mutasaddilar ham javob beradi. Asosiy taklif hozircha endi bir ustori to'xtatib ham bo'lmaydi, sudga ham berilib bo'ldi. Menimcha mana shu monitoringni boshqatdan o'tkazish kerak. Inventarizatsiyani o'tkazilganda asosiy talablar qo'yilib, kim oldin qo'ygan, qachondan beri turibdi, puli to'lanmayaptimi, yoki 2 yil oldin qo'yib, bir sim pul to'lamadi. Ularni однозначно olib tashlasa bo'ladi. Pul to'lamadi, u davlatni aldab yuribdi. U tadbirkor emas u. Keyin sal agar o'zgartirish kiritamiz desa, mayli ekran qilamiz deyapsizlar. Ekran qilishni to'xtatish kerak. Keyin birinchidan nerentabelni narsa. Menda joyim bo'lsa, bir 5 ta 6 ta joyim shu ekran anaqasi rentabelnistini ko'tara oladi. Oqila oladi o'zini keyinchalik ishlab, 1 yil, 2 yil, 3 yilda ishlab oqila oladi. Boshqa joylar o'tib ketayotganda qatorma-qator ekran bo'lib hech qachon bitta klient bo'ladi. Bo'lsa o'zini o'zi osadi o'sha yerga. Boshqa klient u tadbirkorga hali kuch bilan davleniyani ham buni qilasan deyish mumkin emas, chunki un qurbidan kelmaydi. Bizlar masalan shaharni umuman hamma yo'lni o'rganib chiqib, audit qilishga tayyorlarmiz. Şu adet kıyanda iki de masale konuşturuyor. Şakarın kurkini yakışılaş, hem de reforma kılış. Neyse reforma kıyanda tadbirkarlarını, hukuklarını itibarda alıp reforma kılış. Fakat ben iki baş, mağazımı kastuksiyonu, başkasının kastuksiyonu yaptım ben var. Bir hafta gelelim. Masala. Bana masala City Farmer var. Masala bana. Bunun pasportu var. Bunun pasportu.
Mana. Dalshi. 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 Mana masalan qaray. Bu devorda bilan. Ha. Mana masalan mana shu reklamalar hammasi noqonuniy. Bu reklama ham noqonuniy. Bu ham mana City formatdan razmeri 1. 1 metrga 1.80. City formatdan absolyutno razmeri 1. Dalshi. Masalan mana City formatdan ham katta rasm o'tdi. Dalshi. Masalan billboarddan ham katta narsa turibdi. Buni ham pasport yo'q. Buni ham pasport yo'q. Dalshi. Masalan mana buni ham pasport yo'q. Dalshi. Mana bularni bor. Buni ham City formatda, va bitta, ikkita, uchta, to'rtta City formatda turibdi. Prinsip razmer bo'yicha. Dalshi. Dalshi. Mana qaray. Shuncha reklama turibdi. Dalshi. Masalan, mana qonuniy. Buni pasporti bor. Pul to'laydi. Buni pasporti yo'q. Farqi nimada? Pul to'lamaslikda. Buni bu nimaga buni tekshirmayapsiz? Dalshi. Masalan, buni pasporti bor. Buni pasporti yo'q. Qanday nimaga tekshirmayapsiz? Dalshi. Mana masalan, buni pasporti bor. Buni pasporti yo'q. Yo'lma-yo'l turibdi. Nimaga buni tekshiryapmiz, buni tekshirmayapmiz? Buni tadbirkori bor, pasporti bor, byudjetga pul to'laydi. Bularni nimaga xatlov vaqtida qaramasdan o'tib ketyapmiz? Qarorda aytilgan 10 kunlik muddatda hokimiyat o'zi demontaj qilib ko'rsatib berish kerak. Hujjat bo'lmay bo'lmaganda. Bizni hozir asosiy asosiy tadbirkorlarning noroziligi bitta narsadan iborat. Nimaga bizni, masalan, tadbirkorlarning konstruksiyasini, pasportini, konstruksiyasini tekshiryapti, yonimizda turgan pasporti yo'q konstruksiyani tekshiryapti. Hammaga rahmat. O'ylaymizki, hozirgi tadbirkorlar tomonidan berilgan takliflar ko'rib chiqiladi. Bu yerda qatnashmagan o'sha ushbu sohaga mas'ul idoralar tomonidan ham va reklama bozoridagi o'sha tartibsizlik tez orada bartaraf qilinadi.